Assalamu alaikum hammaga. Bugun mana shunaqa Icardi tayyor rumollari bor. Shundan oldin mana qarangi bor. Bunikin mana qora rangi bor, oq chizig'i bor. Keyin mana bunaqa bor, bu ham oq chizig'li. Buni ustida xuddi shu oq yurgizilgan aqasi bor. Mana ochilgan varianti. Mana beti chapras. Shunaqa. I mana ustida mamnaqasi bor. Tayyor. O'rash uchun qiynalganlar uchun mana shunaqa. Ko'plamani Icardi rumollarini anaqalarini so'rashgan. O'sha uchun mana sizlarga. Mana bu ham. Bu o'zgina anaqa yurgizilgan. Bunda oq chiziq yurgizilgan qoraga. Mana qarangi bor, o'sha modelda mana shunaqa rangi bor. Keyin bu faqat dumaloq, anaqasi yo'q. Ikki xil aralashtirmanglar. Bu o'rtasida chapras, bu to'g'ri. Buni ham mana shunaqa rangi bor. Yashil rangi. I buni ham qora rangi, yul-yul. Bu Icardi brendi. Keyin mana bunaqa rangi bor. Chaprazini. Keyin mana bunaqa rangi bor. Bular ikkita. Keyin mana bunaqa modeli bor. Mana. Buni ham qora rangi bor. Keyin mana bunaqa rangi bor. Fioletli. To'q nosli rang bu. Keyin chomni siniy rangi bor. Bu nosli rangi bor. Bu mana bunaqa modelligi. Keyin ko'proq mana bu rangidan bor. Ko'p mana shu rangni so'rashgan edi. Mana shu modelda ko'p mana shu rangi bor. Keyin Icardi'da mana bunaqa bo'ylari bor. Birosa ham yaxshi. Mana orqasi rezinka bo'ylanadi. Keyin mana bu yerda siljib ketmasligi uchun odam boshini mahkam ushlab turish uchun mana bunaqa yurgizilgan ichida silikon. Silikonli bo'yni bu. Men o'zim ham mashinani ishlataman, hech nima qilmagan 1 yildan beri. Birosa ham kiyim. Judayam yaxshi. Mana. Xohlaganlar uchun bu lekin qo'limda yo'q. Xohlaganlar uchun jo'natib yuboraman. Ranglarini aytsalaring, kerak desalaring jo'natib yuboraman. Bu rumollarni men bilan tayyor. Qo'limda turibdi. Kim zakaz bermoqchi bo'lganlar? Zakazlaring arasiga dona ham qo'shib jo'natib beraman. O'zlaringa o'moqchi bo'lsalaring. Sog' bo'linglar, Allohga omonat bo'linglar, ko'rishguncha.